Yaxshi qiz, yordam kerak emasmi? Kerak. Boshidagi tushunasizmi? Конечно, tushunaman. Ana, tuzaldi. Charchab qolmadingizmi? Suvdan ichib oling. E, rahmat, да, нет. Mashinani zo'r tushunar ekansiz, a? Да, tushunaman. Santexnikani ham tushunasizmi? Tushunaman. Mana mana buni burab qo'ysa, oppa. Ha, ana ishladi. Qo'lingiz gul ekan o'zi Ha, ham. endi yaxshi tushunaman-da, ha, qarang qo'lim gulligini. Bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Alo, alo. Ketdim man. Elektrikani ham tushunasizmi? Tushunaman. Tok o'chirib qo'yaymi? Да нет, shart emas, man tushunaman. Man bitta burab qo'ysa bo'ldi mana. Voy, o'lmasam. Suv bering. Chanqab ketdim. Yaxshimisiz? Faqat shu suvdan ichar ekansiz-a? Ha, bu meni eng sevimli suvim. Toshkent mineral. Такой yutumlari ham zo'r ekan, yengil, yumshoqqina. Ha, gazi ham yumshoq, keyin eng to'povi suvlardan. Erim. Tushunaman, tushunaman, voy. Assalomu alaykum, jonisi. Nimaga kech ochyapsan? Kim bor uyda? Hech kim yo'q. Nima deganingiz bu? Hozir tushuntiraman. Tushunmadim. Nima, men tushungan narsani sizlar tushunmaysizlar, a? Tushunmadim.